To'da скидка kutayotgan opa singillarimiz bormi? Весь do'konidagi tovarlar sizlar uchun 100 mingdan. Enimdagi расцветка lari bilan, qizlarjonlar, bor yo'g'i 110 ming so'mdan xarid qilsanglar, turishiga bitta baho berib ketinglar, qizlarjonlar. Вообще chiroyli to'q расцветка si, bor yo'g'i 110 mingdan. Voy, xuddi shuni замок li variantini emizuvli ayollarimizga so'rayotganmidik. Mana, qizlarjonlar, bilaman, sizlarni qaranglar. Sizlar uchun 110 ming so'mdan hech qayerda bermagan narxida faqat sizlarga. Voy, bo'lsa bo'lsa, xalqimga bo'lsa, ikki qavatli, qizlarjonlar, velvetlarimiz. Kim beradi shunaqa narsalarni 110 mingdan, qizlarjonlar? Kelaverasizlar 28-dan, qizlarjonlar, to 5 yanvarga qadar xarid qilasizlar. Undan tashqari yaqinroq keling. Bu yoqda shunaqangi трендовый bo'lgan bunaqangi двойка larimiz bor. Qizlarjonlar, bu yilni trendi bilasizlar. Вообще zo'r расцветка lardan faqatgina sizlar uchun olib kelib qo'yganmiz. Qaranglar расцветка larini. Asta-asta расцветка lardan olib kelib qo'yganmiz-yu. Bemalol kelaverasiz, bor yo'g'i 110 ming so'mdan xarid qilaverasiz. Undan tashqari bu yoqda shunaqangi chiroyli bo'lgan двойка larimiz bor. Полоска desanglar, полоска, qizlarjonlar. Bunaqangi xalatlar desanglar, bunaqangi xalatlar, qizlarjonlar, двойка lar, hammasi faqat siz aziz klientlarimiz uchun 110 mingdan. Opajonim, mana ручной lar bor, кофточка miz 110 ming so'mdan. Nima deyapti? Qizlarjonlar, sizlar uchun 110 ming so'mdan shuni ham qo'yib bermoqchiman. Qaranglar, orqalari ham ручной работа da, qizlarjonlar. Вообще качество lari zo'r. Undan tashqari большемерка 56 размер gacha to'g'ri keladigan shunaqangi velvet mazza qilib kiyiladigan двойка larimizni ham sizlar uchun 110 ming so'mdan qo'yib beraman. Qizlarjonlar, kelaverasizlar, xarid qilaverasizlar. Hammanglarni kutib qolamiz. Kelinglar.